Xo'p, aziz obunachilar, mana Andijon mashina bozoridan xudo xolasa 39 ming yurgan Tekoda topdik. 2000-yil yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p. Mana yurgan 39 ming yuribdi. Magnitofonlar bor. Choklarini 2000 puli borga qancha 6 oyga qilib bera olamiz? 6 uzog'i 4 oyga. Chiqaradi 2000 puli borga do'stlar, mana radno holatda 2000-yilda ishlab chiqarilgan 39 ming yevro. 98-yilda ishlab chiqarilgan. Bugun 16-17 mi aka? Xo'p, aziz obunachilar, mana navbatdagi tekoyimiz Andijon mashina bozoridan. Xudo xolasa hozir sizlarga chiroyli qilib ma'lumotlarni beraman. 98-yilda ishlab turibsizlar, 2003-yilda ishlab chiqarilgan. Qiziquvchilar bo'lsa bog'lanasizlar, olsizlar. Xo'p, aziz obunachilar, stanlov rangda 2003-yilda ishlab chiqarilgan, mana ko'rib turibsizlar. Xo'p, aziz obunachilar, 98-yildan ham ko'rsataylik, oq rangda mana. Xo'p, oqda ishlab. Xo'p, aziz obunachilar, 98-yilda ishlab chiqarilgan, mana ko'rib turibsizlar. Andijondan navbatdagi tekoyimiz. Assalomu alaykum aziz obunachilar, aziz vatandoshlarim, hammalaringizga juma ayyom muborak. Do'stlar, bu qismi xudo xolasa tekolardan bosdik. Chiroyli qilib, hamyon bog' qilib olishga harakat qildik. 2000-yilda ishlab chiqarilgan radno kraska nuqsoni yo'q. 4000 dollar kami bor ekan, vapshe zo'r. 39 ming yurgan ekan atiga. Uni ham ko'rasizlar, video boshiga qo'yamiz, xudo xolasa. Qolgan qolganlariga xudo xolasa variant bob, hamyon bob qilib olishga harakat qildik. Like bosib, obuna bo'lmaganlar obuna qilishlaringizni so'raymiz. Tekodan ikki qism olishga harakat qilamiz. Sog' bo'lasizlar. Assalomu alaykum, Sog'soz internet magazinida narxlar yana ham arzonladi. Miloxstol 800 rubldan sotyapmiz. Samino semirtiradigan 800 rubldan sotyapmiz. Ozdiradiganlar 4 xil 1.5 rubldan boshlanadi. Protein gainerlar 1.5 rubldan boshlanadi. O'zbekistonda ishlardik hozirgacha. Tojikistonda ochildi. Qirg'izistonda ochildi, Qozog'istonda ochildi, Rossiyada o'zi oldindan bor, Turkiyada oldindan bor, elektronli joy namozlar, elektronli Qur'on kitobi, ruchkali Qur'on kitobi, butunlay ichida Qur'on kitobi bor, elektronli Qur'on kitobi ham bo'ladi, tasbehlari bo'ladi, zamzam suvlari, joy namozlari ham juda kachisini. Ota-onangizga sovg'a qilmoqchi bo'lsangiz, biz o'zimiz olib borib, chiroyli qilib, sizning nomingizdan tabriklab qo'yamiz. Bu bormikan, yo'qmikan deb ikkilanib o'tirmang, bizga aloqaga chiqib, mana shundan kerak deng, biz topib beramiz. Yuzlik xildan ortiq dori-darmonlar, odam sog'ligi kerakli hammasimiz bor. Bevosita zakaz bersangiz bo'ladi. Xo'p, aziz obunachilar, mana Andijon mashina bozoridan xudo xolasa 39 ming yurgan Tekoda topdik. 2000-yilda ishlab chiqarilgan. Generalni beramizmi bunga aka? Ballonlar yangi, kraskalari toza. Motor ochilmagan. Bo'laveradi, hozir sizlarga chiroyli qilib ma'lumotlarni berishga harakat qilaman. Mana yangi Teko ekan. Ichlari ham butun radno holatda. Xo'p, motorni ko'rsatamiz. Motor holati mana do'stlar. Delco akkumulyator. Yangi. Xo'p, 2000-yilda ishlab chiqarilgan. 39 ming radno uziniki. Bo'laveradi, shunaqa holatda olingan. Ballon yangi. Karobka 5-talikdir-a? Bunaqa jar edi. 5-talik karobka. Xo'p. Mana yurgan 39 ming yuribdi. Magnitofonlar bor. Choklarini bir ko'rsatib o'tamiz. Mana choklar. Tiniq ekan-a mashina, lekin arqani ham bir ochib bersangiz ko'rsatib beraman, aka. Anirovkalar qilingan ekan. Bismillah. Zapaskalar yangi-yu, a? Zavodskoy qozonlari mana ko'rib turibsizlar. Mana yangisidan so'ragan obunachilarga. Ko'rsatdim, amak. Narxi nechpul buni?
4000 kami bor, kelishtirib beriladi. Generalni beramiz-a? Bo'laveradi. Bo'lib berishga variant yo'llari-chi? 2000 puli borga qancha 6 oyga qilib beraveramizmi? 6 oy, 5 oy. Uzog'i 4 oy. Uzog'i 4 oyga. Chiqaveradi 2000 puli borga do'stlar, mana radno holatda 2000-yilda ishlab chiqarilgan 39 ming yuribdi. Bermaganimiz bo'ldimi aka, sir bo'lmasa. Naqdga 3300 ga. 3300 ga naqdga bermadingiz. Qo'shilib bo'lsa yuradi. Ha, 200-300. Bo'laveradi. Telefon raqamingiz 94lik 383 18 88 bozoringizni bersangiz. Xo'p, aziz obunachilar, Andijon mashina bozoridamiz. Tikolar qatorida xudo xolasa hozir sizlarga chiroyli qilib ma'lumotlarni berishga harakat qilaman. Yili necha aka buni? 98-yilda ishlab chiqarilgan. Bugun 16 mi 17 mi aka? 16. 16 aka sizlar. Xo'p, juma kraskalari qanaqa bu? Buni. Yo'l tomon eshik bilan kirilodi, ichiga o'tmaganmi aka? Toza, oldi. Toza. Motorlari qanaqa aka? Motorlar qilingan, yaxshi. Motor qilingan. O 7 ekan bugun chesti. Motorlari qilingan, oldilari mana ko'rib turibsizlar. 98-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, akkumulyator yangi ekan aka. Akkumulyator yangi, xudo xolasa. Oldilari ham butun o'zini chokida turibdi. Hoppa. Balonlarni ko'rsatdik, korobka nechtalik? 4 tali korobka, eshik holati ichlari mana zavodskiy holatda, salafanlar taqishib qo'yib, sidinalar ham yaxshi. Xo'p, 584 ming yurgan magnitofon bor do'stlar. Stogalar butun ekan, ha? Stogalari butun ekan, svarka, muvarka degan joylari yo'q. Mana bir qator ko'rsatib ham qo'yib yoramiz. Nu holati yaxshi. Mana arqa salon. Tamam ya, ko'rsatib berik. Yenga chekam bo'ladi. 98. 98 ekan. Mana ichlari. Bagaj arqani ochib berik. Generalni beramizmi bunga yo? Beramiz. Beriladi-a? Generalni beriladi. Zapaskalar turibdi. Qozonlari mana radno holatda. Mana. Mustang yuz aka. Narxi necha pul aka buni? 2800 kami bor. Kelishtirib beriladi, xudo xolasa. Generalni beriladi, beriladi. Variant yo'llari-chi? Naqd. Faqat naqdga bermaganimiz sir bo'lmasa necha pul aka? 2100 ga berdim. 2100 ga bermadingiz. Qo'shilsa yuradi, xudo xolasa. Telefon raqamimiz bunga 91lik. 91lik 475. 475 27 27 09. 09 raqamlarga telefon qila olasizlar. Mashina Andijondagi, generalni beriladi. Farg'ona yo Qo'qondagi mashina? Farg'ona. Farg'onaniki, o'zi asli generalnida Andijondagi mashinasi. Bozoringizni bersin. Xo'p, aziz obunachilar, mana navbatdagi tikuvimiz Andijon mashina bozoridan. Xudo xolasa, hozir sizlarga chiroyli qilib ma'lumotlarni beraman. 98-yilda ishlab chiqarilgan mashina butun, xudo xolasa, ha, amaki. Nomerini qarang, nomer yozib 026 bo'laveradi mana. Generalni beramiz, ha? Ha, xudo xolasa. Balonlar yangi, kraska qanaqa bunda? Kraskasi ozgina bor, arqada. Arqada? Shopir tarafda arqa burchagida. Aha, kiriloda. Arqadan yetib olgan. Ha, yetib olgan. Qolgan joyi yaxshi, ha? Otlari urilmagan. Mana hozir. Zavodskoy deng. Ha, usti ham ichi. Motor holati mana do'stlar, ko'rib turibsizlar. Mana. Oldilari o'zini germetikasida turibdi. 98-yil. Akkumulyator yangi. Zavodskoy, unaqa qilingan. Zavodskoy radiator yangi ekan. Bo'laveradi. Radiatorda ozilish bo'ladi.
Ha, iş var mı? Ha, hadi yatır bakalım iş var. Bolon. Hop, kızık uçular bulsa bolon asla. Karopke ne işler bunda? Lux kanser bolon adı. Hop, işi halatı. İçki salon bana, lilolun poli çikolla kılıngan. Hop, stokyalar yaksı. Joyda turibdi. Çoklarını bana bir kotor ko'rsatib o'tadigan bo'lsak. Xo'p, 887 ming yurgan magnitofon bor, 5 tali karobka. Ichlari yaxshi, xudo xolasa. Arqa salon. Boshdog'i endi siz Tiko minib yurgansiz da endi. Bu rasvod qanaqa buni haligi? Yuziga qancha yedi bu? Yozda 5 ta yedi, qishda 6 ta yedi. Ha. Yozda 5 ta yedi yuziga. Qishda 6 ta yedi. Mana qozonlar. Chiroyli qilib. Ha? Bunca daha mi ne var? Ne çıplakken bu? 2200 kâme bu. 2200 kâme bu ara hoştuğa. Ho, variant yolları çiğ bu mu? Ha, variant uzak kalmaz. İnne ki az rakı olsa bol olardı. Kança indi misal? Ha, iki ay geçse olsa bol olardı. Bir min pülü var ya? Koyanını bir iki ay geç? Yok yok, bir yarım min pülü var. Bir yarım min pülü var ya? Bir meyanız kança bir sırf olmasa nakke? Nakke 1900'ye verim abi. 1900'ye verim abi. Koşursa yürüyor ha? Daha olası. Daha olası. Bana olmaz ya, bana kiraksa bir yılda tüyüyordu. Eğer kirak olmasa iki yıl gel, yeter bu akıllı. Yeter oradı. Telefon rakamız? 90'lik. 060. 060. 1540. 1540 rakamlarına telefon kula orasıyla. Bazarızı versin toka? Rahmet. Xo'p, do'stlar, navbatdagi mana ko'rib turibsizlar, 2003-yilda ishlab chiqarilgan. Qiziquvchilar bo'lsa bog'lanasizlar, hozir sizlarga ma'lumotlarni berishga harakat qilamiz. 2003 mashina. Kiraskasi qanaqa, amaki? Nargi eshigida. Nargi eshigida? Ichiga o'tmaganmi? Petno bormi? Petno. Qulplari bor ekan-a mashinaning. Bor. Qulplari bor. Dokumentdan boshqa ichkariga 1 so'm sarflanadi. Dokumentdan boshqa qolgan joyiga 1 so'm sarflamaysizlar. Benzin quyyorsa bo'ldi. Bo'ldi, benzin quyadi, minadi. Avtolarigacha almashtirib qo'ygansiz, ha? Motori ham yangi. Akkumulyator yangi. Qulplari bor. Radiator mana. Xo'p, motor yangi qilingan. 2002 ekan-a? Pasporti 2003. Ha, tepasport. Berka 2002 ekan. Bo'lgan. Xo'p, balonni ko'rsatdi. Karobka 5 talidir, ha? Kojinni chexol mana ko'rib turibsizlar. Ha, lilolim. Eshik holati. Stokyalari butun ekan-a, svarka, muvarka degan joyi yo'q lekin. Yaxshi. Kojinni chexol. Yurgani 163 ko'rsatyapti. O'zinikimi? Radnoy. Qaytarilmagan. Bo'laveradi. Magnitofon 163 mi ko'rsatyapti tablo. Chokini ham bir ko'rsatib o'taveramiz. Mana ko'rinayotgan bo'lsa. Bu dehqonchilik bu amaki sizga. Dehqonchilik o'zini nomida ekan. Mana balonlar. İçkarını açılar iken de arka kapı otama. Oğlan abi su var, gözet yapsın. Hoppa. Zapaskeler bu. Kozon radnoy. Tanir opkel akılın gen. Bana salonda yan bir görsatıp verik. Narxi necha pul buni amaki? 3200 kami bor. Xo'p, variant yo'llari bormi? Faqat naqd kami? Generalni beramiz, ha? Beriladi generallik. Sir bo'lmasa bermaganimiz bo'lgandir naqdga.
28'ga realni bozorda bermadi, xudo xolasa. Qo'shilsa ketadi, ha? Bermaganingizga berib yuborasizmi? Bozor bo'ladi. Telefon qilish og'irsin, ha? Telefon raqamingiz 91. 91lik 482 78 44 raqamlarga telefon qila olasizlar. Bozoringizni bersam aka. Xo'p, aziz obunachilar, Stalno rangda 2003-yilda ishlab chiqarilgan, mana ko'rib turibsizlar. Navbatdagi tikuvimiz chiroyli holatda Andijon mashinasi. Xo'p, balonlari yaxshi. Kraskasi qanaqa buni? Kraskasi qanaqa aka? Qayerlarda? Atrofidami? Ha, bir qator bo'lgan emasmi? Ichiga o'tmaganmi aka? Kaltaga yo'q mashina, xudo xolasa. Motorlari yaxshimi? Motor hada o'ylay. Chiqimi yo'q, oladi, minadi, ha? Faqat minadi. Kraskasi yo'q. Ha? Ha, shunday. Ha. Motorlari yaxshi deyishdi. 2003 ekan. Mashina. Yoqmasang istarali. Ha, starasi bor. O'zi mashinani tikib yarashadi. Ha, Stalnoya? Chiroyli svet, tikuvga. Stalno emas. Anaqa. Gang svet. Gang, ha. Hamilyon. Stalnoya sal bo'lib qo'yal, bu ochiq. Ha, ochiqdi. 378 000 yurgan magnitofon qo'yishib olar ekan. Xo'p, 5 tali karobka. Çoklara. Arka torası bir ciddi bu ya. Arka yapılıp kalktı. Arkanı bir kör satıp öyleyim mi? Kalıt kimde? Sizden? Xo'p, mana arqa holatlariga keladigan bo'lsak, tonirovkalar qilib qo'yishgan mana. Chiroyli qilib. Mana choklar. Zapaskasi bor, beramiz zapaskasi. Zapaskalari bor-a? Bu polilar ekan-da bu, ha? Bu polilar yuvib olib qo'yilgan. Ha, yuvib olib qo'yilgan. Mana arqalari. Zapaskasi bor. Zapaskalari bor ekan. Damkirat, kluch hamma yo'q. Mana salon. Damkirat, balon kluch hamma yo'q bor deyishdi. Narxi nech pul buni? Narxi? 3000 kami bor. 3000 kami bor. Bermaganimiz qancha aka, sir bo'lmasa naqdga? 2.5 ga bermadim. 2.5 ga bermadingiz. Variant yo'llari bormi? Faqat shtirga. Generalni beramiz, ha? Telefon raqamingiz? 94lik. 667 7050 raqamlarga telefon qila olasizlar. Bozoringiz bersin aka. Xo'p, aziz obunachilar, 98-yildan ham ko'rsataylik, oq rangda mana. Xo'p, oqda ishqovozlari ko'p bo'ladi, balonlari yaxshi. Xo'p, yursa bo'ladi. Kraska qanaqa bunda aka? Polniya kraska. Polniya bo'lgan. Oldar qala butunmi aka? Butun, ha? Dehqonchilik bu, tirichilik. Dehqonchilik mashina. Hoppa, bir qotorasi bizit bo'pti mashina. Oldilari mana. Antigrav sepkam polni. Akkumulyator ham kattasidan qo'yilibdi. Ha. Mana oldilari. Xo'p. Bir qator bo'lgan, bu bardavoy bo'lmaganmi oldi? Oq bo'lgan. Karobka 5 talimi? 5 tali karobka. Bu kinopkalar ishlayaptimi? Ishlaydi. Dilolim pulik. Voh, kojinni chexol. Ha. Xo'p, 370 ming yurgan magnitofonlar aytyapti, 5 tali karobka. Kelaylangan. Salon.
полностью потолок. Видеорегистратор бараган. Стогалар кожаны кылынган, чыралы кылып. Шумкамы машина? Шумка кылынган. Шумка кылынган. Кен водкалонкалар и пропанымызгача бараган. Музыканы аке сал паслап турин. Кин көтөрүп кой. Документлары борду? Бар. Документлары бар. Пропан документи ham бар. Пропан документлары бар. Хоп. Нархы неч пул аке? 2. 2.5 камы бар. Бермеганым сыр болмаса болду аке нахтка? Сорап. Келиштирип берасыз да, бөлүп беришке вариант жолдору чи? Узагы 1 ай. Узагы 1 айга бир 500-600 жетмей калса, кылып бере аласыз, а? Телефон акамыз 94 94лик 567 60 62. Телефон кылыш аурусун а? Базарыбызды берсең аке. Хоп, аз абоначылар 98-жылда иштеп чыгарылган аны көрүп турупсуздар. Андыжондан навбаттагы тик оюбуз. Буну кираскалары канака аке? Томду пасы. Томду пасы. İçige ötmeganmi? Old arqalar butun a? Ötmegan ko'rsatib olaveradi. Bo'laveradi. Oladigan odam tekshirib, minib ko'rib olaveradi. Xo'p, motor holatiga keladigan bo'lsak, mana oldilari. 98 ekan yili. Akkumulyator holati. Motorlari yaxshimi buni? Rasxoti yo'q a? Yo'q, holati javob ko'rsatib olaveradi. Assalomu alaykum. Aka charchamasdan rahmat o'zingizdan. Tinchmisiz? Bo'laveradi aka. Korobka nechtali bunda? 5 tami? 4 talimi? Ilolim polik Sidina Zavodskiy holatda. Sugala joyida turibdi. 4 talik deyshti. 5 ta ekan. 5 tami? 5 ta ekan. Superdi. 260 mi yurgan? Xo'p, Lilolim Polik Sidina Zavodskiy holatda. Magnitofonlar bor ekan mana. 260 mi yurgan? Mana do'stlar. Bagajda. Tomni pasi ekan. Bagajni ham. Kaliti o'zidami? Vo. Qatarda o'zashi qaytiladi. Xo'p, mana choklari, qozonlari. Zapaskalar turibdi. Salon. Narxi nech pul bunisini? 23dan o'tib beramiz deysham. 2300 dan o'tib beriladi. Variant yo'llari bormi? Biror oyga yo'l qo'yib olamiz. Kelishib olamiz. Bir 5-600 yetmay qolsami? Ha. Sir bo'lmasa bermaganimiz qancha naqdga? 2 qilishdi, 2 tepasida beramiz. 2 qilishdi realniy bozorda. Tepasiga ketadi. Bir berib yuborarsiz axir bermaganingizga. Yo'q, men hech ozib qolaman. Ozib qoladi. Telefon raqam bunga? 90'lik 381 33 22 rakamlarına telefon kılışı olsun. Yana bora hazır bir de. Yana iki tabağı mı? Bu ular diyelim kılamız. Hop az abonacılar 98. yılda işlep çıkarırken bana görüp durmuşlar. Hop bu yavaş akamızdan. Kiraz ya kanaka bunda? Bu yavaş tomdu pası. Tomdu pası. İçi götme gene. Tulegeni getirebilirken. Motorları yaksa. Mana oldilari, motorlar yaxshi deyishdi. Akkumulyator holati. Rasxot yo'q ekan mashinaning. Bozorda o'tkalar, ustalar. Qiziquvchilar bo'lsa, bog'lanib telefon qila olasizlar. Yaxshi holat, xudo xolasa. Mana do'stlar, balon. Xo'p, do'stlar, eshik holati lilolim. Chexollar mana kojinnik, stokalar joyida. Xo'p, 580 ming yuribdi, magnitofon bor. Çoklari. Çoklari joyida.
Mana arka salon. Bu nechta karobka? Arkani kalitni ochamizmi? Kürkeler bilen değil, kozolları bilen mi? Kürkeler bilen bir sokatıp koyduğumuzda kildirip, uzun halatı da. Maşinanı bindirip, cönet abi. Yapma. Bunun üstü ne çıkıyor ki, narkı? Narkı ne çıkıyor bunun? 22 yarımdan çöp verelim. 22 yarım kamın bu, geliştirip bir asla ki. Bunun varyantı bunlar için bunun üstü. Bunu hem çöp için yetmezse, gelişip orası. Gelişip bir ara yakı bir orası. Eğer devu maşinası olsa üstüge pulan bir oramız, geliş oramız. Üstüge, bol oranı. Genel ne bir aramız? Bir aramız. Sır bulmasa bunu bir meganımız buldu mu nakdiye? Bunu hem aşağı 19, 19 yarım. Kılıçtı. Koşulsa yürüyordu. Daha olası. Bol, telefon rakam mı, aldığın rakam mı? Bol oranı. 90'lık. 90'lık. 381, 33, 22 rakamlarına telefon kula orası ile Andijon maşını bozordu. Bozorunuzu versin. Kekingisi yan bora barda o yan. Hop dostlar navbatdagi mana ko'rib turibsizlar 2000-yil yilda ishlab chiqarilgan tikoyimiz Andijondan mana. Bu ham ashakamizdan bardavoy rangda. Bunda kraska qanaqa? Ana 20-30% hisoblavering, ichiga 20% ichiga o'tmagan. Tekshirib binib ko'rib olaveradi. Bo'lmoq. Hoppa. Motorlari mana. Motorlari yaxshi deyishdi, rasxodi yo'q ekan. 2000-yil yilda ishlab chiqarilgan. Aldılarım onu. Kızık içine bulsa bağlanıp telefonu bulur arasında. Akümünatör kovladı. Hoppa. Balonlarım onu kovladı. Hop, lili oğlum polik çihul. Sokala joyda 448 bin yürüyen. Magnetofon bu. Çokilerim hani, stokiler joyda, pistonu da turuptu. Arka salon, lilolun poli çihulla kılıngan. Kalongeler bor, Pioneer. Kimi teoriyiz ki hemen bak. Geliştirip verirse generalini verirlerdi. Telefon rakam aşırı rakam. Bunu verme yanımız buldu mu? Hança? 21. 21. 21'ye verilmepti. Koşulsa o da olası kitabı. Telefon kulağı arasında telefon rakamla yazıp beyamız generalini verirlerken.